ali roziyallohu dan rivoyat qilinadi yig'lash uch ko'rinishda bo'ladi deyaptilar ya'ni birinchisi alloh azobidan xavf qilish ikkinchisi alloh g'azabidan xavf qilish uchinchisi buzilib qolishdan qo'rqish insonlar uch xil ko'rinishda yig'lar ekan alloh taologa ko'z yosh to'gakan birinchisi allohni azobidan qo'rqqan holat korkunç. ikkinchisi deyilyapti allohni g'azabidan uchinchisi alloh taolodan uzilib qolishlik xavfidan qo'qib bularning birinchisi gunohlarga kafforatdir de ikkinchisi ayblar uchun tozalanishdir uchinchisi yaxshi ko'rgan narsasiga rozi bo'lish bilan birga unga ega bo'lishdir gunohlarga kafforat bo'lishning mevasi uqubatlardan najot topishdir ayblardan tozalanishning mevasi doimiy ne'mat va oliy darajalardir yaxshi ko'rishga muyassar bo'lish farishtalarni ziyorat etish va fazilatni ziyoda bo'lishdir ya'ni ana shu uch xil ko'rinishdagi yig'lashdan mana shu mana shu darajalar insonga yetar